Soxta xabar va yangiliklarni tarqatayotgan ijtimoiy tarmoqdagi jurnalist va blogerlar xomtama bo'lishmasin. Ular tez orada qilgan qilmishlari va yolg'on xabarlarni tarqatishgani uchun navbatdagi mavzu qahramoni kabi javob berishadi. U yerda qahramon emas, qahramonlar qo'shtirnoq ichida deyishimiz mumkin. O'tgan vaqt mobaynida, bizni hech kim ko'rmaydi-ku, topa olmaydi-ku deb o'ylaganlarning qanchasi qo'lga tushdi? Hozirgi kunda davlatimizda har xil uydirmalar tarqatayotgan 34 ta akkaunt aniqlandi. Bular asosan Telegram, Facebook, Odnoklassniki va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda aniqlangan saytlar, akkauntlar. Hozirgi kunda bularni 26 tasi chet davlatda turib, O'zbekistondagi vaziyat haqida uydirmalar tarqatishmoqda. 8 tasi bu O'zbekiston fuqarolari, ularni biz shaxsini aniqladik, ularning xatti-harakatiga huquqiy baho beriladi. Undan tashqari, hozir paytda ko'pchilik fuqarolarimiz bilib, bilmay, tushunib, tushunmay yolg'on, soxta ma'lumotlarni tarqatishmoqda. Bular bizda hozir, demak, bugun kunda yana 4 ta, umumiy 17 ta aniqladik. Ular oddiy fuqarolar, ular bilan hozir, demak, 9 nafar bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. 4 nafariga, demak, ular endi haqiqatan ularni xatti-harakatiga huquqiy baho beriladi, chunki ular bilib turib yolg'on xabarligini tarqatgan. Va qolgan bugun kunda aniqlagan 4 kishini hozir harakatlari o'rganib chiqilmoqda. 4 muchasi sog' bo'la turib, vahima chaqirayotgan, birovlarni sarosimiga solayotgan va yolg'on tarqatayotgan xonasiga kirib o'tirib olib, bizni hech kim ko'rmaydi deyotganlar navbatdagi lavhada gap ketadigan ham yurtimizdan o'rnak olsa arziydi. Asroriddin Saidazimov 12 yildan buyon ijod qiladi. U ko'pchilik ko'rishi mumkin bo'lgan atrofdagi voqealarni ko'zi bilan emas, qalbi bilan his qiladi. 2007-yilda 13 yoshda baxtsiz hodisa tufayli ko'rish qobiliyatini yo'qotgan qahramonimiz bugun o'zining kitob taqdimotini o'tkazdi va ushbu kitob taqdimotida Boqiy Mirzo, Shoira Benazir, Ekologiya partiyasi Norin tuman kengashi a'zolari ishtirok etishdi. Albatta, bu karantingacha bo'lgan tadbir. O'zimni hayotimdan kelib chiqqan holatda kitobimda she'riy to'plamlarim 40 ta she'rdan iborat. Shukr qilib yashayman to'plamini yaratish uchun ijodkor 2 yil vaqt sarfladi va farzandining bugungi yutug'idan uning onasi Dilfuza opa ham quvonch yoshlarini yashira olmayapti. Albatta, hamma ota-ona bolasini shunaqa quvonchli nimalarni ko'rishlikni Xudoyimdan so'rab yuradi. Men ham ushlar qatorida shu bolamdan faxrlanaman. Umri uzoq bo'lsin. Oilali, ikkita farzandi bor. Ilohim shu bolalarni huzurini ko'rishini Allohdan so'rab qolaman.